Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu lilmuttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed sadiqil va'dil amin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle seyyidul ayyam ve haccül mesakin cümle gününü bahçemizde barakatlı kıyam bulsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala Kehf suresinde şunlu merhamet kıladı. Estaizu billah. وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ اِلَّا مُبَشِّر۪ينَ وَمُنْذِر۪ينَ Biz peygamberlerini fakat hoşhabar iltuvchi ve ogohlantiruvchi bo'lgan hollaridagina yuborarmiz. Odamlar ikki xil bo'ladi. Alloh taolo yaxshi ko'rgan, Alloh taolo aziz qilgan mu'min yoki Alloh taolo shunday tashab qo'ygan fojir fosiq. Birinchisiga bu payg'ambarlar xushxabar olib kelgan, ikkinchisiga ogohlantirishga olib kelgan. Uchinchi xil odam bo'lmaydi. Yo Alloh yaxshi ko'rgan, Alloh aziz qilgan mu'min bo'ladi, yoki Alloh taolo shunday o'zini holiga tashab qo'ygan fosiq, fojir kofirlar bo'ladi. Va yujadilu allazina kafaru bil batili li yudhidu bihi al haqq واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. Kafir bo'lgan kimsalar esa botil hujjatlar bilan talashib tortishib, uning yordamida haqni yengmoqchi bo'lurlar. Hamda mening oyatlarimni va o'zlari ogohlantirilgan narsani, oxiratni, azobni, jannatni, dozoqni masxara qilib kulurlar. Birodarlar, inson shariatda buyurilgan buyruq ustidan kulsa, birorta bir hukmni inkor qilsa, farzni farzmas desa, haromni harommas halol desa, bu odam kofir bo'ladi. Lekin kufrni eng yomon ko'rinishi dinni masxara qilish. Dinni masxara qilish. Botil nima? Botil birodarlar yo'q narsa. Yo'q bo'lib ketadigan narsa. Haqni inkor qilishligi uchun kofir bo'lgan kimsalar botil hujjatlarni keltirishadi. Botil ahllari, nohaq yo'l egalari gapiradigan gapi ham, hujjati ham botil bo'ladi. Mana bolalar, kartani ko'ryapsizlarmi? Bol deydi. 3-5 sinfda bor, mana ko'ryapmiz. Mana qalamni ko'ryapsizlarmi? Ha, bor, ko'ryapmiz. Borlik uchun ko'ryapmiz. Xudoni ko'ryapsizlarmi deydi. Nima deydi bu bolachalar? Yo'q desa ana. Ana, agar bo'lganda ko'rardinglar deydi. Desa bir bola turadi-da Partani ko'ryapsizlarmi bolalar deydi. Ko'ryapmiz deydi. Qalamni ko'ryapsizlarmi deydi. Ko'ryapmiz. Domlaning aqlini ko'ryapsizlarmi deydi. Yo'q, demak domlaning aqli yo'q. Bu nima degani? Kufr yo'lini tutgan ahli botillar keltiradigan hujjati ham botil bo'ladi. Botil nima? Bu selni suvi oqib kelayotganda ustida ko'pikka o'xshaydi. Ko'pik har qancha katta bo'lmasin, ko'p bo'lib ko'rinmasin, hiç qancha qadri, hiç qancha ahamiyati yo'q. Fa amma zabada fayadhabu jufaa. Selni ustiga ko'pik yo'q bo'lib ketadi, ammo odamlarga foydasi tegadigan suv ko'pikning tagidagi ko'rinmaydigan suv yerga singadida foyda keltiradi. Botil yo'q bo'lib ketadigan narsa. Mana Sovet hukumatı xudosizlik tuzumini tuzgan edi. Dinsizlik hukm surardi, bu botil edi. Necha yil yetdi? 70 yil yetdi. Demek haq qoladi, botil ketadi. Qancha-qancha jahongirlar, qancha-qancha bir sistemalar, tuzumlar, yo'nalishlar keldi, hammasi yo'q bo'lib ketaverdi. Dinimiz birodarlar, payg'ambarimiz olib kelgandaqa sof holatda turibdi. Chunki bu dinimiz haq din birodarlar. Shuning uchun inson Alloh taoloning oyatlarini, diniy qadriyatlarni, shariat qoidalarini, Qur'on hukmlarini masxara qilishdan ehtiyot bo'lishligi kerak. Kofir bo'ladi buni xodim. Kofir bo'ladi buni xodim. Shuning uchun biz ham bilgan bilmagan holda qorixonlarni masxara qilyapmizmi? Mullabochalarni masxara qilyapmizmi? Domlalarni masxara qilyapmizmi? Juda ehtiyot bo'laylik. Kelishdikmi? Kelishdik. Albatta, dinni, islomni, iymonni tushungan odamlar hech qachon bunaqa qilmaydi. Mana shu narsadan uzoq bo'lgan johil akalarimiz qiladi bu narsani. Hali o'zlarini hali ham balad deb biladi. Unaqalar qolib ketdi o'zi pastda. Bunaqalarga gapirishni hojati yo'qligi uchun nima qo'ydi odamlar? Uni surib qo'yganligini tushunmayapti. Hech kim unga javob bermaganiga o'zini nima deb yuribdi u? Bilimdan qahramon deb yuribdi. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Surani davomida Alloh taolo shunday deydi. Parvardigorining oyatlari bilan
pand nasihat qilingach ulardan yuz o'girgan, o'zi qilib o'tgan gunohlarni unutib qo'ygan kimsadan ham zolimroq kim bor? Darhaqiqat biz Qur'onni anglamasliklari uchun ularning dillarini pardalab, quloqlarini og'ir qilib qo'ydik. Demak, agar siz ularni hidoyat yo'liga chaqirsangiz ham hargiz hidoyat topmaslar. Alloh ularni qalbiga parda qo'ydi, quloqlarini to'sib qo'ydi. Boshqalar ko'rgan narsani ko'rmaydi. Boshqalar eshitgan narsani eshitmaydi. Odamlar hayotda bo'layotgan ishlarni ko'rib, ibrat olayotgan paytda bu odamning aqli ibrat olmaydi. Chunki nimaga? Alloh taolo uni qalbiga parda qo'yib qo'ygan, quloqiga muhr urib qo'ygan. Zolim kishi kim? Alloh taolo mana shunday kishidan ham zolimroq kim bor deyapti. Bu odamga günahlarından tavba kıl deseyiz, Allah gafur ve rahim keçirer deydi. Sadaka kılış gereği dese, Allah öz baykı koyardı, halasa. Közünü tiy dese, ne mekile, közümü yumalayamayandı deydi. Ya ki bu masam halal kasb kılışlıkça çakırılsa, hemen kıl yaptı şu işte deydi. Yani ayıttı, 70 kere tavba kılaman deydi. Türlü yıkıl bahana keltiredi de, itaat kılış deydi, haklamaydı. Karin, şunun için siz nasihat kılıyken adam gel birader. Bu odam omasligi ko'rinib turibdi. Hadab islomdichi orzo matohdaqa niqta o'rmang mehmon oldi. Sizdan eslatib qo'yishlik xolos. U xolasa qilsin, xolamasa qilmasin. Faman sha'afal yu'min va man sha'afal yakfur. Alloh aytayapti, xolasa iymon keltirsin, xolasa kofir bo'lsin. Majburlamanglar. Chunki siz bilan biz aytayotgan narsa birodarlar juda qimmat narsa. Parvardigori tarafidan eslatmani eshitgandan keyin haqligini bilib turib, Allohdan ekanligini ko'rib turib ham yuz o'girgan kishilar juda ko'p bo'lgan tarixda. Alloh taolo bular haqida bir qanchanchi oyatlar nozil qiladi. Qarang. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in. Endi o'zlari uchun eslatma qilib berilgan narsani unutgan vaqtlarida ularga hamma narsalarning eshigini ochib qo'ydik. Bir qavmga payg'ambar keldi, Allohni eslatmasini aytdi, ular yuz o'girishdi, esdan chiqarishdi. Nima, Alloh taolo shat bo'ladi, qirib tashadimi? Darrov zudligi bilan faqir qilib tashadimi? Badanlarga kasallarni berdimi? Yo'q. Alloh taoloning zikrini esdan chiqarib unutishganidan keyin hamma yoqda eshigini ochib qo'ydi, deyapti Alloh. Bu degani hamma yoqda to'kin sochin bo'lib ketdi. Farovon bo'lib ketdi. Yegani oldida, yemagani orqasida bo'lib ketdi. Dunyoviy hayoti zo'r bo'lib ketdi. Ana deydik. Namoz o'qimasak ham, Alloh tanimasak ham zo'r yashayapmiz u degan. Shunday deb turganlarida, qachonki o'zlariga berilgan narsalar bilan shod turganlarida, ularni to'satdan ushladik, bas butunlay nomurod bo'ldilar. Alloh taolo bandalarga birodarlar eslatmanichi kecha kunduz beradi. Payg'ambarlar eslatma, ulamolar, domlalar, Qur'on orqali eslatma beradi. Ilmiy kashfiyotlar bilan yoki koinotdagi mo'jizalarni ko'rsatib turib eslatma beradi. Alloh taolo aytadi: "Avalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara va ja'akumun nazir?" Axir biz sizlarga eslatma oladigan kishi eslatma olgudek uzun umr bermaganmidik? Sizlarga ogohlantiruvchi ham kelgan edi-ku. Ogohlantiruvchi kelgan edi-ku. Kim ogohlantiruvchi? Yoki nima ogohlantiruvchi? Qarang, aytayapmiz, Alloh taolo har kuni kecha kunduz bizni ogohlantirib turadi. Imom Qurtubiy mana shu oyatning tafsirida shunday deydi: qarindoshlaringni bitta-bitta o'layotganligi ogohlantiruvchi. Senga keldi o'chir. Qur'on ogohlantiruvchi. Eshityapsan oyatlarini. Payg'ambar alayhissalom so'zlari ogohlantiruvchi, ilm ogohlantiruvchi, kasalliklar, musibatlar, qarilik ogohlantiruvchi birodarlar. 40 ga kirding. Mana shu 40 yosh ham ogohlantiruvchi. 50 ga kirding, 60 ga kirding. Atrofimizda hamma narsa siz bilan bizga Allohning oldiga ketishligimizni eslatib turadigan ogohlantiruvchi bo'ladi. Kechiri yurak yonimizda deb qo'yasiz. Yurib qo'yibdimi? Kechalar yurudi. Xuddi shunaqa. Senga ham keladi o'sha. Senga ham keladi. Demak, kecha kunda ustimizda nima bor?
eslatma, ibrat, ogohlantiruvchilar bor. Halamma zahu azagallohu qulubahum. Bas qachonki ular haq yo'ldan og'ishgach, Alloh ularning dillarini og'dirib qo'ydi. Qarang, Alloh qachon bir bandani zalolatga burib qo'yar ekan? O'zi shu zalolatni tanlaganda, o'zi xolab iymondan uzoq bo'lganda Alloh bu bandaga zalolatni beradi. Hamma machga o'tib ketayotgan bo'ladi juma kunida. O'tiradi sigaret chekib ro'zaning kunida. Ehtimol narda tashab o'tiradi. Hamma ro'za tutib bo'ladi. Chiqib bemalol suv ichib o'tiradi. Nimaga shunaqa bo'lib qoldi bu? Chunki zalolatni o'zi avval tanlovdi, Alloh taolo unga zalolatni mukofot qilib berdi. Alloh taolo bu bandaga zalolatni berdi, o'zi tanlagani uchun. Endi nima bordi buning orqasida? Odamlarni harom ishlarni kasb qilib, oqibati xor bo'layotganligini ko'rib mu'min ibratlanadi. Ammo zalolatni tanlagan odam ko'rib ibratlanmaydi. Odamlarga zulm qilishida oqibati insonni ikki dunyoda xor bo'lishligini ko'rib, eshitib turadi, ammo ibratlanmaydi. Yana shu harom ishga kirib ketaveradi. Odamlarga falonchi zulm qildi, manaqa bo'lib xol bo'lib tugadi hayoti. Falonchi ota-onasini urib, ota-onasiga bir norozi qiluvdi, juvonmay bo'ldi dunyoda, kapanga deb ketdi, ko'chada qolib ketdi. Ko'radida lekin küfürdü tanlaganligi uchun Alloh qalbini muhrlab qo'ydi. Bu voqeadan, bu hodisadan o'ziga nima qilmaydi? Ibrat olmaydi. Masalan, nimaga bu ibratlanmayapti? Nimaga Qur'on eshitib qalbi to'g'ri yo'lga yurmayapti? Nimaga hadislarni eshitib gunohdan tiyila olmayapti? Nimaga tuzalmayapti? Masalan, bir shaharga bormoqsiz, yo'lga chiqdingiz, yo'lni bilmaysiz. Bir odamni uchratib turib, falon shaharga qana qilib boraman, yo'lni bilasizmi? Desangiz, ha bilaman deydi. Siz uni gapini tasdiqlaganligingiz uchun yo'lni sizga aytib beradi. Falon joyga yurasiz. Shunda sizga o'zidagi narsani bera oladi, chunki siz o'zingiz ochib berdingiz qalbingizni. Ammo men falon shaharga borishni bilaman desa, yo sen bilmaysan desangiz, boshida inkor qilsangiz uni gapini, o'zidagi bir narsani bera oladimi? Bera olmaydi. Demak, siz bilan biz qalbimizni Allohga otsak, Alloh taolo endi qalbimizga o'zining hidoyatini soladi. Alloh taolodan hidoyat so'raylik. Chunki Muhammad alayhisalom de zot birodarlar o'zini kichkinaligidan boqib tarbiya qilgan amakisini iymonga kelishiga sabab bo'la olmagan. Abu Tolib iymonsiz holda vafot etdi. Rasululloh qattiq qayg'urdi bunga. Chunki bitta kalimani aytkiza olmadi amakisiga. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Shuning uchun atrofimizdagilar egilmayotgan bo'lsa, xolamayotgan bo'lsa, bu kimning ishi ekan? Banda o'zini shuni tanlayapti, Alloh shunday qilib qo'yapti. Payg'ambarimizga Alloh taskin berdi. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Alloh yahdi man yasha. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Aniqki, siz o'zingiz suygan kishilarni hidoyat qila olmazsiz. Lekin Alloh o'zi xohlagan kishilarni hidoyat qilur. Demak, siz bilan biz Alloh hidoyat qildi. O'ziga hamd sano bo'lsin. Bu domladan eshitgan masala yoki bir qandaydir bizni hidoyatga yurib qolishimizga sabab bo'lgan ish, bu sabab xolos. Domla sizlarni iymonli qilmaydi. Voqea hodisa iymonli qilmaydi. Alloh iymonli qiladi. Nima uchun? Qalbingizni ochdingiz o'zingiz. Va man yu'min billahi yahdi qalba. Ana oyat. Qarang oyatni. Kim Allohga iymon keltirsa, Alloh uni qalbini hidoyat qiladi. Kim Allohga iymon keltirsa, Alloh uni qalbini hidoyat qiladi. Teskarisi bo'lish kerak emasmidi? Alloh hidoyat qilsa, yana iymon keltirmasmidi odam? Va man yu'min billahi yahdi qalba. Kim Allohga iymon keltirsa, yana Alloh uni qalbini ochib qo'yadi. Sen bir qadam bossasan, Alloh qalbini ochadi. Sen Allohga iymon keltirishni xolab yurasan, bir qadam bosasan, Alloh ikki qadam bosadi. Demak, birinchi qadam kimdan ekan? Iymonga bo'lgan birinchi qadam bizdan Alloh iymonni beradi. Zalolatga bo'lgan birinchi qadam bizdan Alloh zalolatni beradi. Alloh odil zot. Nimani so'raysa shuni beradi. Fa bima rahmatin minallohi lintalahum. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Alloh tomonidan bo'lgan bir marhamat sababli ularga sahobalaringizga yumshoq so'zli bo'ldingiz.
Ulamolar icma qilgan ekan, mahluqotlarga nisbatan eng rahimli banda, odamlarga nisbatan eng rahimli banda Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Siz bilan bizga ota-onamiz ham payg'ambarimizcha mehribon emas. Siz bilan bizga o'zimiz ham o'zimizga Muhammad alayhissalom bizga rahimli bo'lganchalik rahimli emasmiz. Astag'fir billah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ey insonlar, axir sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan, sizlarning kulfat mashaqqat chekishingizdan qiylanuvchi, sizlarni to'g'ri yo'lga yurishingizga haris tashna bo'lgan va barcha mu'minlarga marhamatli mehribon bir payg'ambar keldi-ku. Demak, Alloh taolo siz bilan bizni so'ragan narsamizni berar ekan. Law yu'ahiduhum bima kasabu la'ajjala lahum al'azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Agar ularning kofirlarni qilgan gunohlari bilan ushlaganida ularga azobni naqd qilgan bo'lar edi. Yo'q, ular uchun va'da qilingan bir vaqt qiyomat borki, u vaqtda Allohdan o'zga biron pushtipanoq topa olmaslar. Kofirlar musulmonlarga shuncha bir aziyat yetkizsa, kofirlar shunchalik bir zulm zo'ravonlik qilsa ham Alloh taolodan ularga balo kelmayotganligini nima deb tushunamiz? Alloh taolo ularni azoblanishini qiyomat kuniga qoldirishini xohladi, o'shuning uchun turibdi. Agar bandalarni Alloh taolo musulmonmi, kofirmi farqsiz qilgan gunohlariga o'rnida jazo beradigan bo'lganida yer yuzida hech kimni qoldirmagan bo'lardi. Agar Alloh taolo mahluqotlarini, bandalarini qilgan gunohlariga o'rnida jazo berganida yer yuzida hech narsani qoldirmagan bo'ladi. Lekin qiyomat bor birodarlar. Qiyomat bor. To'g'ri-da, bir odam birovga zulm qildi, faqat sholib qoldi. Biroq birodi qo'lini shunday olib qoladi, ikki qo'li insult bo'lib qoldi, insult bo'lib qoldi jasad. Birodi xotiniga shunday qarab qo'ydi, ko'zi ko'rib qoldi. Hech kim gunoh qilmay qo'yadi. Chunki naqd turibdi-da. Naqd turibdi-da. Endi Alloh taolo qiyomatda javob berasan deb qo'ydi, mu'min tiyiladi. Fosiq, kofir, munofiq tiyilmaydi. Demak, o'rnida jazo bermayotganiga ham hikmati bor ekanmi? Va tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu va ja'alna li mahlikihim maw'ida. Ana u shaharlarni aholisi ular zulm qilishgach halokat vaqtlarini aniq belgilab, ya'ni payg'ambarlaringizga itoat qilmasangiz halok bo'lasizlar deb qo'yganimizda keyin halok qildik. Aytildi, ogohlantirildi, bo'lmasam halok bo'lasizlar dedi, qilishaverdi, halok bo'ldi. Bir qavmni ustiga balo kelgan bo'lsa, ularning ustiga bu baloni kelishiga sabab kufr bo'lgan. Kufr bir qavmning ustiga keladigan baloning sababi. Vadaraballohu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi'an'umillah fa'adzaqahallohu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Alloh bir shaharni misol keltirur. U tinch, sokin shahar edi. Har tomondan rizq ro'zi bekami ko'z kelib turar edi. Bas qachonki u shahar aholisi Allohning ne'matiga noshukrlik qilgach, Alloh u shahar aholisiga bu hunarlari uchun, mana shu hunarlari sababli ocharchilik va notinchlik balosini tottirib qo'ydi. Birodarlar, boshimizga qanday kun kelsa, shubhasiz, yaxshimi, yomonmi, bu o'zimizni qilgan fe'limiz sababli. Boshimizga qandaydir bir og'ir, mashaqqatli, xavotirli qo'yinlar kelgan bo'lsa, bilinglarki, o'zimizdan o'tgan ishlar bor. Alloh taolo ayrim ishlarimizni shinagini tottirib qo'ydi. Keyingi darsimiz inshaalloh birodarlar Musa va Xizr alayhissalomlarning o'rtasida bo'lib o'tgan qissa haqida bo'ladi. Bu qissa nihoyatda bir ajib qissa. Ba'zida kishi o'zini hayotida unga yoqmaydigan ishlarga duch keladi. Bir ish bo'ladi, yoqmaydi senga. Shunda Alloh taolo aytadi: "Va asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum."
Zaten sizler özünüz için yaxşı bo'lgan narsani yoqtirmasligingiz ve siz için yomon bo'lgan narsani yaxşı görüşingiz mümkün. Allah bilur, sizler bilmezsiz. Bir iş bo'ldi, bekar bo'ldi, şu narsa deysiz. Yoqmaydi sizga. Qayoqdan bilasiz sizga yomonligini buni? Bir iş bo'ladi, zo'r bo'ldi, mana shu yaxshi bo'ldi shu narsa deb o'ylaysiz. Lekin oqibati chatoq bo'ladi. Siz bilasizmi ishni oqibati nima bilan tugashini? Siz bilasizmi qaysi narsa siz uchun yaxshi, qaysi narsa siz uchun yomon? Bilasizmi? Agar bilganimizda qana bo'lardi? Nima deb o'ylaysizlar? Ertaga nima bo'lishini bilsiz. Zora? Lekin o'zgartira olmasligingizni ham bilsiz-chi uni? Ertaga oyog'i sinib qolishini bildingiz? Bilasizmi, mol kuningiz ham qanaqa rasvos chiqadi? Yoki bir yildan keyin kambag'al bo'lishingizni bildingiz? Bilasizmi, qana bo'ladi o'tgan bir yildingiz? Alloh bizga nimani bergan bo'lsa, bilingki, Alloh taolo hikmat egasi. Nimani bermagan bo'lsa ham Alloh taolo hikmat egasi. Mana shu oyatni mazmuni, hozirgi o'qigan oyatimizning mazmuni Musa va Xizr alayhissalomlarning qissasida o'zini aksini topgan. Bu qissani har birta musulmon o'rganib, yaxshilab anglab bilib olishni kerak bo'ladi. Chunki Alloh taolo har doim o'zini solih bandalariga yaxshilikni ravo ko'radi. Bu bizning e'tiqodimiz, biz shunaqa deb ishonamiz. Solih musulmon bandamisan, seni boshingga kelgan hamma ish sen uchun yaxshi. Kasal bo'lsang ham yaxshi, puling kelsa ham yaxshi, oyog'ing sinib qolsa ham senga yaxshi. Chunki kim berdi bu kunni? Alloh berdi. Chunki solih bandasiga Alloh yomonlikni ravo ko'rmaydi. Muhammad alayhisalom bunga aniq ishongan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotida biron ish sodir bo'lsa va payg'ambarimizga yoqsa, payg'ambarimiz xohlagan ish bo'lsa, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimus solihat deb qo'yardilar. Nima degani? Allohga ham bo'lsin. Xayriyatlar faqatgina uning ne'mati bilan kamoliga, tamomiga yetadi. Endi ko'niga yoqmaydigan ish bo'lib qolsa nima deradi? O'zi xohlamagan ish duch kelsa, Rasulullah yaxshi ko'rmagan ish sodir bo'lib qolsa nima deradi? Alhamdulillah ala kulli hal. Har birta holat uchun Allohga ham bo'lsin deb qo'yardi. Qani yaxshi kun bo'lganda ham alhamdulillah, yoqmaydigan ish bo'lganda ham alhamdulillah. Chunki birodarlar, har birta ish Alloh taoloning qo'lida. Har bir ishni Alloh taolo hikmat bilan qiladi. Chunki Alloh taolo rahmat egasi, adolat egasi, ilm egasi. Agar mana shu qissani o'rgansak, tushunsak, Allohga taslim bo'lishlik kerakligini va uni qazoi qadariga rozi bo'lishlik insonga qanchalik xotirjamlik, saodat olib kelishligini tushunib yetamiz. Muso alayhissalom nimani bilar edi? Muso alayhissalom shariat ilmini bilardi. Muso alayhissalom o'tgan ishlarni bilar edi. Xizr alayhissalom kelajakda bo'ladigan ishlarni bilardi. Xizr alayhissalom ishlarning haqiqatini, mohiyatini bilardi. Demak, shariat ilmini bilgan kishi bilan, o'tmiş ishlarning ishini bilgan kishi bilan, kelajagini va ishlarning mohiyatini tushunadigan kishi birlashdi. Birini ilmi ikkinchisini to'ldirdi. Alloh subhanahu va taolo keyingi jumaga hammamizga tinch, sog' omon yetishni nasib qilsin. Aqulu